Bolalar ishtirokidagi avtoavariyalarni oldini olishga o'zimizni hissamizni qo'shaylik. Qoidaga amal qilishimiz kerak. Tezlik me'yoriga, svetofor ishoralariga, tartibga soluvchi ishoralarga. Qoidalaridagi bilim saviyalarini ozgina biz eslatib turishimiz kerak. Haydovchilik guvohnomasi bo'lsa, keyin boshqarish huquqi belgilab qo'yildi. Ya'ni 2025 yil 1 martdan boshlab elektroskuter, mopedlarni boshqaradigan shaxs haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lishi kerak.